Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Teskrich. Hozir men sizlarga Minecraftda raketa qurishni, yasashni o'rgataman. Minecraftga kiramiz. Meniki mo'jang Minecraft. Kiramiz. Natijada zo'r o'yinlarimiz yakun etadi. Men turguncha sizlarga o'z kanalimni, Teskrich kanalini tanishtirib o'tay. Men yangi boshladim. To'g'ri, yangi emas, endi 1 yil bo'ldi. Endi qaytadan comeback qildim. Telegram kanalim YouTube'dagi bilan haligi nima deydi, chalkashib ketdi. Shuning uchun men Telegram kanalimda o'zini ochib turib, boshqatdan yangi ochib turib, endi boshlayman qaytadan ya'ni. Hozir yangi yer tanlaylikmi? Yo'q, yangi kiraveramiz. Uyim bor, shunga kiraveramiz, menim bor. Kanalimga obuna va like bosib qo'yinglar. Chiqadi ishinglar kerak menga iltimos ekanlar. Qani, bo'lmasam boshlaymiz videoni. Zo'r chiqadi, mana tepaga chiqib ketadi. Uzun deb mana baland ketadi. Like va obuna. Boshladik, davay boshlang. Boshlang endi. Xo'p, mana yerga kirdi. Bu uy, ashi chiroyli Modern House degan. Nima deyiladi, xullas bilmayman. Lekin hashamatli uy degan ekan o'zbekchasida. Mana shu uyda ham sizlarga qurishni o'rgataman. Bu ham mod bilan. Meni barcha ishlatadigan modlarim Telegram kanalida bo'ladi. Kirib, bemalol modlarni yuklab o'ynasanglar bo'ladi. Aytgancha, yana Telegramga o'rnab qo'yib qo'yinglar. Zo'r modlarga o'qatib qo'ymasizlar. Mana xuddi shunaqa F5 mod. Buni hali kompyuterlarda bo'ladi-yu, kompyuterda o'ynashadi. O'shalar bemalol pastga chekasini ezib, xuddi shunaqa bo'ladi. Meni modimda esa yoniga ezasi bo'ldi. Yo'q bo'ladi. Hamma shunaqa animatsiya nimasi ham bor modda. Xuddi shunaqa uchi bilan pichoq qilib mana urishni o'rgatadi. Sizlarga lekin bunaqa emas. Hamma mod meni Telegram kanalimda bor. Mana shu menyuda ko'rsatilgan barcha narsalardan hozir biz raketa qurishimiz kerak. Davay bo'lmasam boshlaymiz raketani. Hop. Yaxshi qarab turing. Sizlarga bekoni ta'minlaymiz. Kuzatuvchi bo'lasiz. O'rnatib, Shohistonni yopishtirasiz. Menga hamma narsa o'zgacha. Bu ham men Telegram kanalimda bor. Telegram kanalining linki opitsiyada bo'ladi. Bemalol kirib obuna bo'lib, modlar yuklab olishingiz mumkin. Davay bo'lmasam boshladik. Xo'p. O'tamiz. Tepasiga o'rnatib, uchiga boshqa narsani ishlataylik. Xo'p, nima ekan? Raketamiz raketa. Hozir endi pastiga olib o'tamiz. Boshladi. Bugungi video shunday. Sizga keyingi videoda shunday video ko'rsataman. Albatta bu ham muntazam. Like va obuna bosib qo'yishingizni chiqmasin.